Sharq darvozasi nomiga sazovor bo'lgan Toshkent nafaqat Markaziy Osiyo, balki dunyo taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan qadimiy shaharlardan biri hisoblanadi. Ushbu maskan Buyuk Ipak yo'li tarmog'ining muhim savdo karvonlari kesishgan manzilda joylashgan. Bu o'z navbatida shahar madaniy hayoti va rivojiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Toshkent 19-asr boshlariga kelib, Qo'qon xonligi tarkibiga kiritiladi va xonlikning muhim strategik ahamiyatiga ega bo'lgan shaharlaridan biriga aylanadi. 19-asrda shaharda 12 ta darvoza mavjud bo'lib, aholisining soni 80 ming nafarga yaqinni tashkil etgan. 19-asr o'rtalariga qadar shahar asosini o'qcha, sebzor, beshyog'och va Shayxon Tohir dahalari tashkil etgan. Har bir dahada ko'plab mahallalar mavjud bo'lib, ularning soni 20-asr boshlarida 260 tani tashkil etgan. Mahalla o'zini o'zi boshqarishning xalqimiz an'analari, urf-odatlari, qadriyatlariga asoslangan o'ziga xos usulidir. Ayni vaqtda mahalla bu ma'muriy hududiy birlik desa ham bo'ladi. Unda muayyan son aholining birlashib jamoa bo'lib bir hududda istiqomat qilishi tushuniladi. Mahallalarning paydo bo'lishiga kelsa, bizning yurtimizda ular ancha ilgari aniqrog'i qadimgi davrlardan shakllanib kelib boshlagan. Mahalla so'zi bilan ularning atalishi o'rta asrlardan boshlangan bo'lsa-da va tarixiy manbalarda ham o'rta asrlardan qayd etilgan bo'lsa-da, lekin mana bu mahalla so'zi ayni vaqtda jamoa deb ham talqin qilinadi. Mana shu jamoa bo'lib yashash qadimgi ibtidoiy davrlardan boshlanib kelgan. Albatta bu tarixdan ma'lum, bu boshqa xalqlarga ham xos bo'lgan ibtidoiy mana jamoalardan davrida jamoa bo'lib birlashib yashash, qiyinchiliklarga birgalikda kurashib bardosh berish va o'z qabilasini, o'zini xalqini, aytaylik, etnik bir guruhni saqlab qolish bu qadimdan mavjud. Biroq mana uni keyinchalik nima deydi, dinamik rivojlanib borishi, keyinchalik saqlanib qolib, o'zida yana urf-odatlarni, an'analarni saqlab kelishi va ayni vaqtda eng asosiy funksiyalardan biri, vazifalardan biri bu birlikni saqlab, jamoa bo'lib yashash vazifasini saqlash. Bu aynan o'zbek mahallalariga xos. Alisher Navoiy o'zining Hayratul Abror asarida mahallani mahalla shahar ichidagi shaharchadir deb ta'riflaydi. Shuningdek, Hirot shahri 100 shaharcha ahamiyatiga ega bo'lgan mahallalardan tashkil topganligini aytib o'tadi. Mahallalar ayniqsa Amir Temur davrida ravnaq topgan. Ushbu maskan fuqarolarning kasb-kori asosida shakllangan va shunga qarab nomlangan. Hozirgi kunda Toshkent shahrida 474 ta mahalla qayd etiladi. Agar bularni soni bo'yicha dinamikasiga qarasak, Toshkent hududida shakllangan mahallalar shu o'rta asrlardan boshlab mana o'sha kasb-kor, etnik guruhlar, ya'ni masalan, aytaylik, Beshog'och qabila nomidan, Ko'kcha qabila nomidan shakllanib kelgan mahallalar, Chuvalachi deylik, mana bular hammasi shu etnik qadimgi mahallalar o'rta asrlarda Toshkent shahrida yashab o'tgan mahallalar birlash xalqlar birlashgan va mahallalar shu yerda saqlanib qolgan nomi mana qolib turibdi. Yana bir omil o'rta asrlarda mahallalarning paydo bo'lishiga bu ma'lumki Sohibqiron Amir Temur o'rta asrlarda mana shu Toshkent shahrini devorlarini tiklashni farmon beradi bu haqida va u yerdagi 12 ta darvozani tiklashga buyruq beradilar. Mana shundan keyin shu 12 ta darvozaga posbon sifatida ma'lum bir qabilani qo'yadilar. Demak, mana shu qabilalarning nomlari keyinchalik darvozalarga ham o'tib qolgan. Biz aytganimizdek, yuqorida mana Chig'atoy, Ko'kcha, Peshog'och mahallalari yoki mahallalar shu darvoza nomlaridan kelib chiqqan. Yoki mahallani darvoza nomidan yana olinishi omili bu Samarqand darvoza mahallasi. Hozirgi kunda ham u bor mahalla va mana shu aynan darvoza nomidan kelib chiqqan deymiz. Yana bir omil bor. Tadqiqotlarda bu hozircha kamroq yoritilmoqda, lekin bu omilni biz ko'rsatishimiz shart. Bu tabiiy omil.
tabii omilga qarab ham mahallalar shakllangan. Albatta, bu tabii geografik. Ayniqsa Toshkent shahri. Nima uchun biz shunday deymiz? Toshkent shahri relyefi tekis emas. Toshkent shahri past balandliklardan tashkil topgan. Buni yer yuzasi va mana shu past balandliklar mahallalarga o'ziga xos tabiiy bir chegara vazifasini o'tagan. Balandlikda bir mahalla deylik, baland masjid mahallasi deylik. Chuqur joyda masalan chuqur ko'prik mahallasini aytsak, u chuqurlikda joylashgan. Ya'ni o'zi tabiiyni omil, tabiiy omilni o'zi ham mahallani shakllanishiga bir sabab bo'lib qolgan. Endi mahallani aynan mana shu Toshkent hududida shakllanishiga keladigan bo'lsak, ko'proq etnik birliklar va kasb hunarga bog'liq tarzda aholi birlashgan. Mana ma'lum bir kasb bilan masalan egarchi desek, bu o'sha temir bilan egarni yasaydiganlar mahallasi bo'lib bular birlashib shu joyda yashagan va kasb ma'lumki otadan farzandiga uzatilib berilib borilgan sir asrorlari faqat shu nimaki o'zini zurriyotlariga qoldirilgan hunarmandchilik sirlari va shu hunarmandlarning mahallasi shakllanib borgan. Yoki Degris mahallasini oladigan bo'lsak, qozon quyuvchilar mahallasi, misgarlik, zargarlik mahallalarini ayniqsa hozirgi mana eski shahar hududida mustaqillik davrida bu nomlar tiklandi. Darhaqiqat Toshkent hamma davrlarda ham dunyo xalqlari nigohida, e'tiborida, e'tirofida bo'lib kelgan. Poytaxtimizning qadimiy obidalari-yu mahallalari, ko'chalari-yu binolari yillar o'tgani sayin o'z qadr-qiymatini, ahamiyatini yo'qotganicha yo'q. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida ana shunday maskanlardan biri, Toshkentning uzoq o'tmishidan hikoya qilguvchi Ko'x ota mahallasi tarixi haqida so'z boradi. Mahallalarda juda kam uchraydigan holat bor. Bu shaxs ismiga atab qo'yilganlik. Asosan bu endi o'sha davrning o'ziga xos xususiyati deb bemalol aytamiz. O'sha mahallaga xos bo'lgan eng yirik belgi olingan. O'sha kasb hunar dedik, etnik guruh dedik, yoki tabiat dedik, yoki masalan ariq oqib o'tgan bo'lsa Anhor, Anhor mahallasi o'sha Anhor nomi bilan atalgan. Yoki o'sha joyini tabiiy bir omilida registon dedik. Registon bu qumloq yer degan ma'noni bildiradi. Demak, o'sha joyida o'sha registon tabiiy o'sha nimasiga yer bilan bog'liq holda atalgan nom. Desak, antropotoponimlar, ya'ni shaxs ismiga atab qo'yilganlar u paytda juda kam bo'lgan o'rta asrlarda. Shaxs ismlariga atab qo'yilgan mahallalarimiz kam uchrasa-da, ular bo'lgan. Masalan, Zangiota, Eshon Guzar, Murod mahallasi, Ko'xota mahallasi mana shu mahallada buyuk mahallada taniqli bir shaxs, alohida bir xizmatlari bilan shu yerda obro' qozongan shaxs nomiga atab qo'yilgan mahallalarimiz bor va ular mana asrdan asrga o'z nomini saqlab kelyapti. Ya'ni mana shu insonni ham xizmatlarini shu bilan birga inson yod oladi, albatta eslaydi. Bu tariximiz uchun, yoshlar ongi uchun bu juda ijobiy omil deb o'ylaymiz. Ben şu mahallede doğulup özgürüm ben. Hazır yaşımız 80'de. Kaşıkçılık mahallesi. Faal mahallesi. Paraşüt bir mahalle. Hem de Nariyada Ayraplan mahalle birleşip Kattegin'e bir mahalleye eğlendik. Namı Kohata. Bana bu kanal Kaykovs kanalı. Yani kadımdan o şey İran Şahı kazıttırken kanalda bir iştik elimiz. Yani şu mahallege, Kohata mahallesige şu kanaldan su barardı. İlgere su ötküzgeç vada provatlı bu mahsede bütün hamma hayat bana şu arakta baradigen Kaykovs kanaldi sudan su içerdik. Kaladildik diyemiz muzlatkişliği yok idi. Bütün qatiq, süt, go'sht va boshqa taomlar hammasi shu ariqda saqlanardi, uzoq saqlanardi. Nihoyatda pokiza suv edi. Qadim-qadimdan
Alimat Qoshiqchi nomi bilan yuritilardi. Bir hunarmand o'tgan. Alimat Qoshiqchi. Nimaga Qoshiqchi? U ilgari maraqa temir qoshiqlar bo'lmasdi. Yog'ochdan qoshiq o'ylardi. Nafaqat qoshiq, chumuch, piyola, kosa va boshqa uy anjomlari ana o'sha Alimat Qoshiqchini qo'lidan chiqardi. Bu paytda farfor juda qimmat bo'lgan bo'lish kerak edi. Har kuni ro'zg'orimizda shu anjomlarni ishlatardik. Buni qarayki, bir gazetada o'qiganimda ancha yillar bo'lib ketdi. Alimat Qoshiqchini ishlagan qoshiq va shunga o'xshagan uy anjomlari hattoki Hindistondan chiqqan ekan. Buni qaray. Mana shunaqa bir ajoyib mahallada. Bu paytda qoshiqchi yetilardi. Toshkent mahallalarining har birida o'ziga xos u yoki bu soha rivoj topgan. Taqachi, Dombrobod, kosibchilar, beshikchi. Ular orasida Ko'xota mahallasining tarixi ham uning nomlanishi bilan bevosita bog'liqdir. Men o'zim mahalladoshlarim ko'pchilikdan so'radim, yoshi ulardan, boshqadan ko'pchilik javob topa olmadi. Keyin oxiri kimlarga murojaat qilish bilmasdan mahallamizda tarix faollari doktor Hamdam Sodiqov yashardilar. Ko'xota kim bo'ladilar? Tarixni bizga yaxshi o'rganmagan ekanmiz dedim. Hammamiz xabardormiz O'zbekistonga Usmoniy Qur'on kelib qolgan tarixi bilan. Har xil xulosalar kelgan, ular ko'rsatgan tarixda shunday tushuncha berilganki, Xafoli shoshi Bag'dodga borganlarida Rum xoqoni bir nomo yuborgan ekan. Shunga hech kim javob topa olmagan ekan. Bag'dod podshosi bu Xafoli shoshiga murojaat qilgan ekanlar. Xafoli shoshi Rum tilida nomi yozib bergan ekanlar, podshoga ma'qul kelib, yo'q, biz siz bilan yaxshi ahliyatda yashaymiz boshqa deb, endi Qafqaz shashiga sizga nima mukofot beramiz, oltin beraylik boshqa desa, yo'q, menga hech narsa kerak emas, mumkin bo'lsa Usmoniy qurg'onni berasizlar. Endi qurg'onni podsho va'da bilan bergan, yo'lda kelayotganda har xil dushmanlik yo'li to'sarlar bo'lgan, nima qilish bilmasdan 40 ta navkarga bosh bo'lib Komolni Shomiy degan yo'lga chiqishibdi. Ve asosan kunduz kunlari dam olib tuni bilan yo'lga chiqishib shu Toshkent bo'saqalari kelganda ko'p talafotlar uchrashgan ekan-ku, katta hujum bo'pti. O'shanda nima qilib saqlansa ekan boshqa turganda endi navkarlar askarlar yengilgan Komolni Shomiy nima qilish bilmasdan hali inglizlar naychalarga o'xshab qilib dushmanlarga hujum qilibdi. Bu odam Somon bilan urib yengar ekan, somon polvon ekan deb Qoq degani somonni bildirar ekan. To'xta! O'zing bilan salat. Milliy qadriyatlarga yo'g'rilgan va deyarli har bir o'zbek xonadonida katta qiziqish bilan kutib olingan Shumbola badiiy filmida kichik bir epizod bor. Ya'ni bosh qahramon Shumbola mahalla ichida yugurib o'tadi. Ushbu kinokartinaning ayrim sahnalari Hamsaga, "Berdim qilyapsan?" Qilvergach. Shumbola kinosini o'sha yerda ko'p lavhalarni olingan. Mana haligi Yodgor Sa'diyev o'ynagan Shaytanat kinosini bu yerda olingan. Qolaversa pastda o'zimizni hozir besh og'ayni dirdik. U besh og'ayni mahallalar yo'q bo'lib ketdi, do'nglar tushib ketib qoldilik. Ana o'sha yerlarda ham olingan. Endi mahalla haqida ikki og'iz so'z yuritamiz. Poytaxtimizning Shayxon Tohir tumanida joylashgan ushbu mahalla Taxtapul, Labzak, Jangoh hamda Shayxon Tohir mahallalari bilan chegaradosh. U 1995 yilda faol sanoat, Ko'xota va Qahramon mahallalarining birlashuvi asosida qayta tashkil topgan. Mana bu ko'chalarni ko'rganda avvalgi mashhur ko'chaning yarmisi ham ko'cha bo'lmas edi. Tosh yo'l bo'lardi. Bu yerda bir izdan ustidan tramvay yurardi. Biz yosh bolalik paytimizda tramvay orqasiga osilardik, qatnovga chiqib olardik. Qo'yinchi sho'x bo'lganmiz, borib ana u yerda kaykovsda cho'milardik yosh bolalik paytimizda.
erinmasdan borib turib, o beş ağaçlı kölge borardık. Kölde bir acayip acayip insanla yaşar işlerdi. Kölge tutaş bugün pikerniyede, yani Novvayxonada. Biz şimdi çömülgenden keyin bolamiz endi. Karnımız açardı. O'sha pekarniyada Novvayxonada ishlaydigan ayollar bizga rishotkadan bizga don uzatardi. Shu narsalar hali esimda. Endi mana shu yerlarda ajoyib atrofda bog'lar bo'lardi. Biz endi har bir o'sha xonadonda mol hol bo'lardi. Sigir qo'ylarni haydab ko'chaga olib chiqib boqib yurardik shu yerlarda. Ko'p odam yashamas edi. Keyingi paytda bu Toshkent juda kengayib ketdi. Yurganingizda begin odam bo'lmasdi. Hamma bir-birimizdan so'rashib, bir-birimdan xushalashib so'rashib boshlab ketardi. Shunaqa bir-birini tanirdi. Bu mahalla qadimdan bir oiladek yashab kelayotgan mahalla. Ko'x so'zining ma'nosi qiziq. Tarixiy manbalarga asoslanadigan bo'lsak, ko'x somon degan ma'noni bildiradi. Ya'ni ko'x ota so'zi somonli ota ma'nosini anglatadi. Hozirda ham ushbu so'z mamlakatimizning ayrim hududlarida muloqot muomilasida mavjud. Ko'x kax ayrim joylarda qisqartirilib, maydalangan somonni kax ham deyiladi. Mazkur dahaning Taxtapul darvozasi yaqinida taxminan 18-asrda bunyod etilgan Ko'xota Buzruk jome masjidi joylashgan. Tarixchilarning fikricha, Ko'xota Buzruk shaxsi to'g'risida turli qarashlar mavjud. Manbalarda yozilishicha, Ko'xotaning asl ismi Said Kamoliddin Shomiy bo'lgan. Bu hozirgi turgan joyimiz Ko'xota Buzrukni masjidida turibmiz. Bu masjidlar oldin kichik edi. Ko'xota degan so'zni o'zi nima? Koh ata degan so'zni o'zi ulug' ata degan bo'ladi. Somon ata degani bo'ladi. 1950-52 yillarda shu yerdan karvon o'tardi. Ya'ni tuyalarda soksovullar, ko'mirlar tashilardi. Shunda o'tayotganda karvon boshlari 50-100 metr naridan otdan tushib, tuyadan tushib, karvonni yetaklashardi. Sababi nimadi? Koh ata buzrug'ini hurmatidan edi. Butga ko'p mahallalar qaraydi. Mana Qasimomga ham ko'p mahallalar qaraydi. Shayx Zaniddinga ham shunga o'xshab butga parashutni kolxozni har xil mahallada ko'p qaraydi. Illo butni o'zini maqomi bor ekan. Maqomi shuki, ko'x ota buzrug, ulug' buzrug ham palvon bo'lgan ekanlar. Bu odam palvonlikda kuragi yerga tegmagan ekan. Endi butni aholilari ko'pi ziyolilar, xalqimizga xizmat qiladigan, vatanga xizmat qiladigan. Shulardan bittasi Alixon Toro Sog'onli degan zot shotda yashab o'tganlar. Xo'p, u kishi harbiy jihatdan marshal bo'lgan odam. Bir davlat tuzgan odam. O'zlarining hayotlarida ko'p kitoblar yozdilar. Shuni qatorida bir tarixiy Muhammadiy degan kitob yozdilar. 100 yil mobaynida bunday kitob yozilmagan edi. Bir asr mobaynida. Gapi qisqasi, eng ulug' mahallalardan biri shu. Ya'ni Hazrati Usmonni Qur'oni Karimni Toshkentga kelishga sababchi bo'lgan shu ko'xati buzrug Hazratlari deyishadi. Shuningdek, mazkur mahallada ko'plab mashhur shaxslar istiqomat qilishgan. Har bir inson o'zini yurti bilan, o'zining shahri bilan yashab turgan tuman bilan faxrlanishi kerak. Shu mahallada tug'ilib o'sganimizdan faxrlanamiz. Mahallamizda buyuk insonlar o'tishgan, yurtimizga ko'p ibratlarni kelgan Alixon Toro Sog'oniy bo'lganlar. Alixon Toro Sog'oniyning eng birinchi shogirdlari Zohidxo'ja Kamshiddalar mana. Ular ko'p asarlar yaratib ketganlar. Bu yerlarda besh og'ayin qorilar yashardi. Muhiddin qori, Tojiddin qori, Sa'diddin qori, Shamsiddin qori. Taxallusilari Xurshid, eng kenjalari bizning otamiz Nasriddin qori. Yana bir amakimiz Shamsiddin Sharafuddin Xurshid. Bu insonni sizlar yaxshi bilasizlar. Mana o'zimizni mumtoz qo'shiqlar, ushoq Giriya, Mustavzot, Navo, Sigoh ana shu insonni qalamga mas'ul. Undan tashqari, bu odam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi. Navoiy sahna nomini boshlab bergan inson. Dunyoda birinchi bo'lib Navoiyning shoh asarlari
Leyli Mecnun, Farfar şiirlerini sahneye alıp çıkan insan buraydılar. Ben burada beciz toktaganım yok. Çünkü benim on kolumuzda ataklı rejissör, kino rejissör, Kamil Yarmatlık, bana istihbam atılgen, bana kateyiz. Bana şu hanadan da Kamil Yarmatlık ailesi bulan yaşayan. Keyingi imaratta, keyingi köyde İzzet Sultan yaşar. Bu Navai Şinas, alim, bütün hamma yaşı biledi. Kala olursa, nergi tamamda cüde kop, alim ufuzalarla yaşayan. Bana özüm bile bildi. Okuyan, acayip dostumuz, keyinceli akademik buldu, biyolog, Tahir Arif yaşayan. Mahallani aylanarkansiz, har qadamda ushbu maskanning o'z ruhi va nafasi borligini, xonadonlarning devorlari, darvozalari, ko'chalarga asrlar aro vaqt yomg'iri yog'gani va u tarix sinovidan o'tganini sezasiz. Ana pastda bizning guzarimizda faol mahallasi deymiz, faolda ilgari qadim masjid bor. Hozir kichkinagina bo'lib qolgan, tepasiga to'rt tomonga karnay o'rnatilgan. Kara gözüm kerim erdim. İnsanlarga xabar yetkazadigan karnaylar. Mahallada nima ko'p, aqal ma'raka, to'ylar ko'p. Har kim nimaki voqea bo'ladigan bo'lsa, o'sha karnay orqali aholiga yetkaziladi. Aytgan bo'lardikki, o'zbek mahallasi bu o'ziga xos bir fenomen. Ya'ni juda kam uchraydigan holat, tarixiy fenomen. Chunki mana hozir qayd etganimizdek, yuqorida qadimdan jamoa bo'lib yashash bo'lgan, Yevropada ham, Osiyoda, Afrika mamlakatlarida ham bo'lgan. Lekin mana bizni hududimizda, O'rta Osiyoda mana shunaqa jamoa bo'lib yashash va shu nima deydi, shaklni saqlab qolish hozirgi kunda ham bor. Agar u hududlarni olib qarasak, u mamlakatni olib qarasak, aynan o'zbek mahallasidagi shakllarni, ijtimoiy bir birlikni biz topa olamiz. Mana shu jihatdan o'zbek mahallasi bu qadimgi tarixga, mana shu ming yilliklarga taalluqli tarixga ega, haqli va u juda ko'p mana tadqiqotlar obyekti bo'lib kelmoqda va shunda ham hali oxirgacha o'rganilmay, uni ko'pgina ko'p o'rganishi lozim bo'lgan qirralari mavjud tarixchilar oldida turgan bu vazifalarda. Darhaqiqat, mahalla butun bir boshli elni hamjihatlikka, birdamlikka chorlovchi ulug' manzildir. Zotan ota himmati, ona mehri bor bunda. Biz bugungi ko'rsatuvimiz davomida tarixiy olamiga sayohat qilgan Qo'xota mahallasida ham ana shunday ezgu maqsadlar va an'analar mushtarakdir.